Ukam. Sizlar bilan yana Obidjonov Jahongirbek Sarvarbek o'g'li. Mana Rizo mebel do'konimizdamiz yana bir bor. Mana bu yerda bolangizga ovqatlangich yoki buni dars qilgich qilib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Belanchiklarimiz ham bor. Stol, patinka teradiganlarimiz ham bo'laveradi. Ko'rishingiz mumkin. Rizo mebel Bo'zdagi Rizo mebelimiz. Mana bu yerda nomerlari bor. Alo. Nima, men ko'chadagi odamlar telefon qilishuvdi men. Mana kirishingizda Rizo mebel do'koni. Mana bu yoqdan kirsangiz ham bo'laveradi. Rizo mebel do'koni Bo'zda. Bemalol kelib, ko'rib, kelishtirib olib ketishingiz mumkin. Xayr, sizlar bilan yana Obidjonov Jahongirbek bo'ldi. Like bilan obunani bosish esinglardan chiqmasin. Xayr, salomat bo'linglar.